Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, siz bilen birgelikte bu sefer utkazadigan sohbatimizni menga juda tez yordam bering, mushugimiz boshqacha miyovlayapti degan sallaha qo'ymoqchi bo'ldik. Bu sallahani qo'yishimizga Islom.uz internet portalimizni savol-javoblar bo'limiga kelgan shoshilinch savoldan oldik. Savol egasi o'zini savolini shu tarzda boshlayapti. Menga juda ham tez yordamingiz kerak. Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Uyimizdagi mushugimiz boshqacha miyovlayapti. Nima qilish kerak? Degan ma'nodagi savol. Albatta, bu savol odamni o'ylantiradi. Din, diyanat, islom ahkomlari to'g'risida savol-javob bo'lib turgan bir joyga mushugini miyovlashini katta bir ofat, balo, ko'ngilsizlikka sabab bo'lish xavfi borligi e'tiqodi bilan savob jo'natilishi jamiyatda mana shu fikrdagi odamlar borligini dalolati bo'ladi. Alhamdulillah, avval nima bo'lgan bo'lsa ham mana hozir 20 yildan ortiq muddatda asta-sekin din-diyonatimizni o'rganyapmiz. Aqidamizni to'g'rilayapmiz. Shariatga bo'layotgan amallarimizni to'g'rilab, mukammallashtirib boryapmiz. Lekin hali hanuz ichimizda mushukni miyovlashini katta masala qilib ko'tarib, katta bir portalga savol tarzida yozib, unga juda ham tezda yordam berish kerakligini ta'kidlaydigan odamlar borligi hammamizga obro' keltirmaydi. Bizning dinimiz butun insoniyatni ikki dunyo saodat yo'liga boshlovchi olamshumul amaliyotlar, ta'limotlar, ibodatlar, toatlar, amallar dinidir. Mushukni miyovlashi yoki chichqonni chiyillashi, shunga o'xshagan turli hayvonlardan chiqadigan ovozlarni tahlil qilish, ularni tarjimasiga o'tishga vaqt ham yo'q, imkon ham yo'q va bundan foyda ham yo'q. Shuning uchun men o'sha berilgan savolga, afsuski men mushukni tilini bilmayman, deb javob berdim. Lekin shu bilan birga mana shu savolni o'qishga ketgan vaqtim uchun, ko'zimning nuri uchun, zehni zakovatim uchun, unga yozilgan javob uchun ming marta afsus qildim. Ana mana shu savolni o'tkazib yuborsagan bo'lar edi, lekin buni mahkam ushlab hozir bir suhbat o'tkazishga muqaddima qilishimizni sababi mana shu savol-javoblar bo'limimizda mana shunga o'xshagan dinga, diyonatga, shariatga, hayotga, oilaga, shaxsga foydasi yo'q gaplarni borgan sari ko'payib ketayotganidir. Kechagi kelgan savollarning ichida birov ovora bo'lib, ha shu saytga kirib, uni ochib, yozib so'rayaptiki, siniq oynadan o'zini ko'rsa bo'ladimi, nazar solsa bo'ladimi, dinimizni bu masalaga munosabati qanday deyapti. Biz hozirgacha saytdan foydalanadigan, internet ishlata olish qobiliyatiga ega bo'lgan kishilar, ancha madaniyatli kishilar, oq-qorani tanigan kishilar, ko'p narsalardan xabardor kishilar deb yuramiz. Lekin mana bu savollar ana shu avvalgi tasavvurni
chilparchin qiladi. Bu bo'layotgan gaplar hammamizga ham obro' keltirmaydi. Ana o'sha e'tibordan bu narsaga bir e'tibor bilan qarash kerak, ahamiyat berish kerak. Inson nima demoqchi o'zi? Kimga yozyapti? Uni yozgan xatini o'zidan boshqalar ham o'qishi kerakligini va bor ekanligini esdan chiqarmasligi kerak. Internetga juda ko'p kishilar kiradi. Mana hozir bizi Islom uz portalimizni o'sha savol-javoblar bo'limi bor Islom uz saytiga har kuni 6000 atrofida odam kiradi. Shulardan ma'lum qismi mazkur savol-javoblar bo'limiga kiradi. Ba'zi bir odamlar savol bermasa ham doimiy shu bo'limni ochib ma'rifatini oshirish uchun o'qib turishadi. Xo'p, o'sha mushukni miyovlashini katta bir ofat belgisi deb zudlik bilan yordam berishni so'rayotgan odamni savolini o'qigan o'quvchilar nima degan bahoni beradi? Yoki singan oynadan foydalansa bo'ladimi, o'zini yuzini aksini ko'rsa bo'ladimi, shunda bo'lmaydimi? Dinimizni bu muhim masaladagi hukmi qanaqa deydigan holatni nima desa bo'ladi buni? Uni o'qigan odam o'sha savolni egasiga qanday baho berishi mumkin? Bunga o'xshash narsalarni demak, kichkinaligidan hamma bilib olish kerak. Bolalarga atalgan kitobchalarda bo'lsa shundan o'qib olish kerak. Boshlang'ich ta'limot beradigan qo'llanmalardan bilish kerak. Ana o'shanda demak, uyat ham bo'lmaydi. Birovni vaqtini ham olinmaydi. Birovni demak, behuda zehnini mashg'ul qilishga ham o'tirmagan bo'ladi. Har bir narsani o'zini maqomi bor. Ana shu maqomga qarab harakat qilish kerak. Boshlang'ich ta'limga muhtojlarni boshlang'ich sinflarga, maktabga beradi. O'rta ta'limga muhtojlarni o'rta maktabga beradi. Oliy ta'lim olishi kerak bo'lganlar oliy ta'lim muassasalariga boradi. Oralarini almashtirib, bunisiga o'tishga ruxsat yo'q bo'ladi. Mana bu haqiqatlarni biz yaxshi bilishimiz kerak. Ko'pgina yana keladigan savollar, haligi avval aytganimizdek, saviyasi borgan sari pasayib ketayotganligi bizni tashvishga solmoqda. O'sha savollarda ko'pchilik o'zini qissasini yozishni ham, hattoki eng yaqin odamlarga aytsa uyat bo'ladigan gaplarni yozishni ham o'zlariga ep ko'rishyapti. Bu savol-javob bo'limi ekanligini unutmaslik kerak. O'zini qissasini yozib qandaydir birovga bo'lgan nafratini ifoda qilish sahifasi emas. Yoki hech kimga ayta olmaydigan uyat gaplarni aytib, ko'nglida borini boshqaga chiqarish sahifasi emas. Ko'pchilik o'qiydigan, xuddi o'sha 6000-7000 odamni doirasida suhbatda bo'ladigandek mas'uliyatni his qilish kerak. O'zini sharmanda qilmaslik kerak. Boshqalarga sharmandalikni yozib taqdim qilmaslik kerak. Har bir so'zni, har bir jumlani o'ylab yozish kerak. O'sha yozgan yozuvi o'zini madaniyatidan, bilimidan, odob-axloqidan dalolat ekanini unutmaslik kerak bo'ladi. Shuningdek, ba'zi bir odamlar, ming afsuslar bo'lsinki, o'sha savollar orqali turli fitnalarni qo'zishga ham harakatda bo'ladilar. Bu narsa bir oz ko'pchilikning harakati bilan, nafratini izhor qilishi bilan to'xtab qolganida, oxirgi paytlarda yana o'sha fitna qo'zuvchilar harakatga kelib qolishdi. Ahli sunna va jamoa fiqhiy mazhablarni ushlagan, mustaqim yo'lda borayotgan mu'min musulmonlarni xayolini buzish, fitnaga solish, turli gaplarni aytib, demak, ularni tashvishga qo'yish ma'nosida qasddan savol beradiganlar ham yana bosh ko'tarishib qoldi.
ularni o'zlari dan boshqani musulmonmas sanas musulmonmas deb sanashlari savollaridan ochiq-oydin bilinib turadi. Bizi saytimiz bemazhablarni sayti emas. Biz ahli sunna va jamoa aqidasidagi muhtaram to'rt fiqhi mazhablar va xususan Hanafi mazhabidagi odamlarni saytimiz. Shularni jamoasimiz. Bizi hamma gapimiz shu doirada bo'lishini istaymiz. Fitnachilar o'zlarining saytlarida nima deyotgani bilan bizi ishimiz yo'q. Biz ularga maktub yozib fitna ko'tarayotganimiz yo'q. Biz ularni aytayotgan gaplarini o'zaro urush janjalga sabab qilish uchun buzayotganimiz yo'q. Va shunday ekan, ular bizga qarshi suiqasd qilmasinlar. Bizning odamlarimizni, ahli sunna va jamoa mazhabidagi kishilarni, fiqhiy mazhablarni ehtirom qilib, Hanafi mazhabini mahkam tutgan azizlarni tashvishga qo'ymasinlar. Janjalga, behuda tortishuvlarga demak chorlamasinlar. O'zlari nimani xohlasa qilaversinlar, bizning ishimiz yo'q. Lekin bizi oramizga kirib fitna qo'zg'atishmasin. Ma'lum, ularni orqasida turganlar o'rgatadi. Mana buni yozgin, mana uni aytgin, mundoq degin, undoq degin deydi. Shuni qilishadi. Ochiq, agar ilmi bo'lsa, kelib, uchrashib, shaxsiy jonli suhbatda gapini aytishga umuman toqatlari yo'q, chunki sharmanda bo'lishadi. Nomini yashirib, o'zini bildirmay fitna qo'zishni o'zlariga hayot mamot ishi deb o'rganishib qolgan. Ana bu kishilarni demak hatto harakatlarini, xulqi atvorlarini yaxshi bilishimiz kerak, ularni fitnasiga uchmasligimiz lozim bo'ladi. Shuningdek, bu savol-javob ma'nosida bo'ladigan savollar juda ahamiyatli, o'rinli. Mana shu savol berish maqomiga to'g'ri kelishini o'ylashimiz kerak. Ko'pincha insonlar taloq masalasi va moliyaviy janjallar masalasini ham savol qilib berishadi. Albatta, bunda bir taraf, ya'ni taloq masalasida er-xotin ikki taraf bo'ladi. Moliyaviy masalasida ikki sherik yoki bir necha sherik bo'ladi. Ana o'shundan bittalari savol beradi. Yoki ko'proq taloq holatida, yoki o'sha moliyaviy janjallarda uchinchi taraf, ya'niki oradagi vositachi savol beradi. Bundek nizolik, ikki taraflama tortishib turgan, oilaviy tortishuv bo'lgan, moliyaviy tortishuv bo'lgan hollarda bir taraflama savol bilan ish bitmaydi. Biz doimo aytib kelyapmiz, yana odamlar tushunmayapti. Bunday narsalarni ishi fatvoni ishi emas, balki qozilikni ishi bo'ladi. Oilaviy janjali bor, taloq masalasini hal qilmoqchi, yana boshqa shu tortishuvli masalani hal qilmoqchi bo'lganlar ikki taraf guvohlari bilan qozini oldiga borib, jonli majlisda masalani hal qiladi. O'shanda ikkovi bir yerda bo'lganligi uchun biri gapida xato qilsa, ikkinchisi to'g'rilaydi. Birini biror narsa esidan chiqib qolsa, ikkinchisi esiga soladi. Guvohlar bo'lsa, guvohlar ham gapni yo tasdiqlaydi yoki inkor qiladi. Savol berayotganda oradan chiqib qolgan qo'shimcha savollar, masalaga aniqlik kiritish lozim bo'lgan narsalarni ham ana shu jonli masalada majlisda qilib oladi. Mani bir birodarim nomidan savol beryapman. Xotini bilan urushib qolgan ekan, o'qigan ekan, buqigan ekan, bor taloqsan debdi, yoki bor otangnikiga ket debdi, endi nima bo'ladi degan kabi savollarda, demak, biz berilgan javob bir taraflama bo'lib qoladi. Bu holatda nafaqat savol bergan, javob bergan ham xatoga yo'l qo'ygan bo'ladi. Endi o'sha so'ralganim ilm uchun so'ralyapti, o'rganish uchun so'ralyapti degan e'tiborda ba'zi vaqtlarda javob ham beriladi. Lekin keyin bilsak, o'shini ushlab olib kimnidir oldiga borib, mana bunaqa ekan, mana haqqimni ber, palon piston deyish holatlariga o'tish bor.
bu moliyaviy masalalarda ham shunaqa. Ikki taraf yoki 3-4 taraf talashib qolib, orada mol bor, nizo bo'lyapti, bittasi kelib aytsa o'zining gapini aytadi. Ikkinchining gapini aytmaydi, izdan chiqqan bo'ladi yoki oxirigacha bilmaydi. Bunday holatda demak xatoga yo'l qo'yilishi bor. Shuning uchun shariatda qat'iyan ko'rsatib qo'yilgan bunday narsalarda ikki taraf yoki nechta nizoda ishtirok etuvchi taraf bo'lsa, shular kelishi kerak, guvohlar bo'lsa, guvohlar hozir bo'lishi kerak. Ana jonli majlisda bu narsalar hal qilinishi kerak. Mana shu narsalarga ham odamlarimiz savol berishda, demak, ahamiyat bersalar yaxshi bo'ladi. Alhamdulillah, bizning savol-javoblarimiz bir necha yillardan beri davom etib kelib, hozir 15 mingdan ortiq o'z tilimizda shar'iy masalalarni savol-javoblari yig'ilib bir joyda to'planib turibdi. Bu o'zi katta bir xazina hisoblanadi. Xohlagan odam kirib, o'qib, shundan bir ma'rifat olishi, tushuncha olishi yoki o'zi izlab yurgan savolga javob topishi mumkin. Shuning uchun ko'pchilikni avora qilmaslik maqsadida ushbu bo'limni dastlabki sahifasiga savol berishdan oldin savolingizga javob izlab ko'ring. Ehtimol shu javob hozir turgandir, takror bo'lmasin degan ma'noda ko'rsatmalar berilgan. Lekin o'sha ko'rsatmalarni o'qiydigan, unga amal qiladigan odam nihoyatda kam. Kecha bir savol keldi. Demak, turli kiyimlarni tikib sotgan odam, demak, shariatga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa gunohkor bo'ladimi, gunohkor bo'lmaydimi? Shuni so'rayapti. Kecha, ilgari kuni va undan oldingi kuni shunga javob berilgan. Ikki marta javob berilgan narsaga uchinchi kuni yana shu savol kelyapti. Undan oldin yillar davomida necha marta javob berganmiz? Yana shu savol kelishi, albatta, haligi odamlarni savol berayotganlarni o'zini savol berishidan, savolini berishdan oldin bir oz vaqtini sarflab, shu savolga javob axtarmasdan berayotganligini dalolati bo'ladi. Ana o'sha e'tibordan agar hammamiz tushungan holda, savodlik tarzda, odob axloqqa rioya qilgan holda savol-javoblarni olib borsak, inshaalloh bu savol-javoblar unumli bo'ladi, foydali bo'ladi. Hammamiz uchun shariatimizni o'rganish, shariat ahkomlarini o'rganib hayotga tatbiq qilish borasida juda yaxshi natijalarga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni rushd hidoyatga o'zi boshlasin. Shariatini to'g'ri yo'l bilan o'rganib borishimizni, savol berishda savol berish odoblariga rioya qilishimizni, javob berishda javob berish odoblariga rioya qilishimizni, fitnaga sabab bo'ladigan savollarni, gaplarni ko'tarmasdan odob bilan yurishimizni nasib etgan bo'lsin. Va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.